Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, qadrdonlar. Bugungi roligimizni boshlaymiz yaxshi kayfiyat tilagan holatda. Bugun 20-oktyabr haftani yakshanba kuni. Farg'ona avtomashin bozoriga yetib keldim. Farg'onadan tiko kutishganlar bor edi. Xudo xohlasa bugun bitta qism alohida tikolar bo'ladi, keyin qolgan avtomashinalarga o'tib boramiz. Tiko bozor Farg'onada alohida bitta joyda mana. Buni tikolar, ancha-muncha tiko chiqqan. Endi egalari ruxsat bergan tikolardan birma-bir ko'rsatib borishga harakat qilaman. Tiko kutishgan obunachilarimiz tikolarni ham boshladi syomkasini. Eng mana shu ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz birinchisi 1998 yili. Ko'k rangdagisi. Egalaridan. Ochib olasizmi aka? Motor qismlari gazlar qo'yib qo'ygan ekansiz. Propani bor. Dokumentalni propanda. Akkumulyator 40 tali. Korobka nechtali? 5 tali. 5 tali luksdan. Bekas ko'ringan bo'lsa 1998. Tayyor xudo xolasa. Motor qanaqa endi holatlari? Motor yaxshi, yog' yemaydi. Yaxshi, yog' yemaydi. Hadovoylar? Hadovoylar zo'r. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Urilgan joylari qanaqa endi kaltaklari? Urilgan joyi yengil bo'lganda polning kraska bo'lgan. Yengil bo'lganda polni qilib yuborgansiz. Bu ham oldin egasida bo'lgan. Shinalar yaxshi ekan. 12 kg. Shinatishlari yaxshi, o'rtacha. Mana sanon, o'yna knopkalar qo'yilgan mana. Lüks. Sinirlar holati. Barlar qo'yib qo'yishgan, maytafon bor ekan. Yaxshi holatda taylar ninoni, mana ninoni holati. Bozorga taylamagan ekansiz-da. Bagaj ochiq ekan bagaj. To'g'ri keldi. Ha, mana kanonkalar. Ishlaydi-da kanonkalar. Mana gaz, 35 tali propan. Dokumentannesida. O'z mashinangiz? Ha. Dokument bo'yicha muammo yo'q. Ha, yo'q, muammo yo'q bo'yicha. Generaldan siz o'tkazib berasiz bemalol. Narxi? 2.5 ming kam bor. 2.5 ming kami bor. Qancha o'tiladi? 300 o'tib beramiz-da. 2 ming kam bor deb qo'yaylikmi? Kelishlar, 2 ming pastida. 2 ming pasti. 2200 kami bor deng, 100 dollar o'tib beramiz. Yo'q, 2000 kami bor desak kelishiladi narxiga. Yo'q, 2000 ga ham. 2000 ga ham bo'lmaydimi? Bo'ldi, hisobni qilishaveradi. Hisob 2100 ni mo'ljallab telefon qilishaveradi. 2000 atrofida deb qo'yaymi yo'q? Ha. Ha, bo'pti, 2100 atrofida deb qo'yaman. Bo'pti. 2100 atrofida so'rashaveradi bemalol kamini-ku. Navbatdagisini ko'rib o'tamiz. Oqidan so'rashgan obunachilarimiz bo'lsa, oqini endi ko'rib o'tinglar. Bunisi 1997. Tonli kraska bo'lgan. Polni kraska va salonni o'zlarini ham bir ko'rib o'tsak, xudo xolasa hammasi. Sizlarga batafsilroq video tayyorlab ko'rsatishga harakat qilaman. Mana balon shinalari. O'rtacha. Motorlar gaz qo'yilgan ekan, propani bor ekan, ha? Bozorga tayyorlangan yo'q mashina, kecha sotiladigan qo'ygan. Gazi 35 tali propan. 35 tali propan. Korobkasi nechta tali? 4 tali. 4 tali korobka. Motor hadovoylar. Masalan, chiqollar ko'ringlar, chiqollar ham tayyor. Linonimda ham holati yaxshi. Signallar yaxshi. Signallar matematika adashmasa. 81.51. Aka, undan nima qiladi? Video senga qilamiz. Kaltaklar qanaqa endi? Urilgan joylar. Kalta yo'q, ha? Prosta krasya qilingan bo'lsa. O'zi minavani qilgan. Ha, o'zingiz mashinangiz. O'zim mashinangiz. Egalaridan hurmatli obunachilar, dokument bo'yicha ham kamchilik muammolar yo'q, xudo xolasa. Zapaskalarda bora beriladi, zapaskalar beriladi. Qancha so'rayapsiz? 2.5. 2.5 kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz. Qancha atroflar kelishlar? Gaplashilaveradi. Ikki pastlarda bitadimi? Ikkinchi pastda. Ikkinchi yo'q. Yaqinroq qilsangiz endi misohlardorlarga ham oson bo'lar kelish. 2300 ga berib yuboraman. 2300 atrofida deb qo'yaramiz. 2300 atrofida. Dokument bo'yicha muammo yo'q, akamiz o'zlarining nomlarida. Tayyor mashina. Linonim polichexonlar bitibdi. Gazlari bor, xohlasa. Har xil rangdagi tikolar ko'rib o'taylik endi. Munisi qizil. Qizilni ham ko'raylik. 1999 yili. Berka ko'rindimi? Gaz qo'yilmagan. Benzinda nima holati? Konsener yo'q. Konsener juda kam bo'ladi tikolarda. Har zamonda bir chiqib qoladi konsenerligi. Atlant akkumulyator qo'yishibdi. Shinal holatlari o'rtachadan pastroq olsa ham bo'ladi.
99. Chiqol taqilibdi. Binoning polikchalarigacha bor mana. Salom. Salomlar. Endi yazlari yo'q aytib o'tganimizdek. Aka, motor, xadovilar. Holati yaxshi. Yaxshi. 99 yili. Urilgan joylar qanaqa endi? Ikkita detalda klassika, orqa kapotda klassika bo'lgan. Orqa kapotda aka. Oldilar bexijolat. Ustidirlar butun. Qancha so'rayapsiz aka? 2.5 ming deyapti. 2.5 kami bor. Yo'li bilan qidirasiz aka. Qancha atrofda kelishlari? Endi 23 ga bermayapsiz. 23 ga bermayapsiz. 23 dan qo'ysa ketadi. Bo'ldi, hisob qilishaveradi. Qiziqqanlar hisob qilishaveradi. Albatta, tikuvni ko'rib o'taylik, tikuv qog'ozlar buni ham bir qiziqib ko'ringlar. 1996. O'sha birinchi chiqqan tikuvlardan. Koreyski variant. Yo'q, bu koreyski variant-a, bizdagi emas. Koreyski variant-a bu. Bo'ldi mana. Koreyski variant ekan. Koreyski variantidan tushganlar bo'lsa, buni suyga qiziqib ko'rasizlar. Ha, bizda ham shu 96-dan boshlangan edi tikuv. Mana motor qismlari, mana 1996 berkan. Bir ko'rdi 60 tarligini qo'yishdi katta akkumulyatordan. Korobkasini ishlatgan ekan. 5 tali lyuksidan. Qonli kraska bo'lgan. Urilgan joylari qanaqa detallarda? Urilgan joyi yo'q. Bir ko'rib olinglar da aka. Kalpoq taqib qo'yishdi, shinalar o'zi almashtiriladigan. Ana o'ynay kinopkalar koreyski variantlarda lyuksida o'ynay kinopkalar o'zida. Sidena holati, bitta qoplamasi, chexol. Chexol holatini o'zlaringiz bir ko'rib o'tasizlar. Linonim bor, linonim qilingan. Sony mikrofon. Media tizimda pulti o'xshadi. Bagajni ko'rib o'tsak, mana bagaj zapaska bo'sh. Zapaska o'rni bo'sh. Bu ko'rib olinar edi qiziq. Motor xadovilar qanaqa aka? Yaxshi qilingan. Nechmi so'rayapsiz? 2200 beraman. 2200 kami bor. Ikkini pastlarda bitaveradi aka. Yo, ikkini atrofida bitsa ham. Ikki atrofida kelishiladi. Bo'ldi, bog'lanishaveradi aka qiziqqanlar. Dokument bo'yicha ham muammosi yo'q. Yo'q, muammo yo'q. Nasiyas qanaqa bo'ladi? Ozmoz yetmay qolsa. Chiptasi variantga bo'lsa bo'ladi. Bo'ladi, ozmoz yetmay qolsa bo'ladi. Navbatdagi tikuvni ko'rib o'taylik, bunisi ham gaz qo'yib qo'yilgan redektor ko'rindi birinchi. 1997 qizil. Urilgan, qirilgan rixtovka petno joylar aytib qo'ysak aka? Yo'q, unaqa yo'q. Petno bor. Petno bor. Kalta yegan joylari? Yo'q. Kalta yegan joylari yo'q, xudo xolasa balonlar o'rtacha 165 ga 60, 13 ligidan, 65, 13 ligidan. Propan bor aytib o'tganingiz redektori. Korobkasi ishlatilgan ekan aka? 5 tali. 5 tali lyukslar. Motor, xadovoy. Normalda. O'rtacha holatda. O'rtacha holatda. Buni ham qiziqib ko'ringlar, balonni ko'rsatib o'tdimi? Mana salon. Chexolda holati. Linonim. Linon o'zidan polikcha. Shinalini tashlab qo'yishibdi. O'rtacha tikuv ham. O'rtacha so'rashganlarga tavsiya qilaveramiz. Propan aytib o'tganimiz. Propani bor, 35 tali. Zapaska beriladi aka. Zapaska beriladi. Narxi? Narxi 2200 dan tushib beraman. 2200 kami bor. Kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz. Yo'lda qilib beraman. Ikki pastlarda bitaveradi aka. Ikki kami bor deb qo'yamiz, bog'lanishaveradi. Yo, ikki kami bordimi? 2200 dan kami bor deyapti. 2200 kami bor. Bo'ldi, kelishlari qolgani. 2000 yon yilda bittadi. Bo'ldi, ikki atrofida ketadi. Xolos. Navbatdagi tikuvni ko'rib o'taylik, mana bozorda bitta bo'lib turibdi. Oranjvi. Kraska qilingan, bozorga tayyorlangan, ancha muncha sarflangan. 2002 yili. Xo'p, 2002 mana bu yerkasi ko'rindimi? Oranjvi qilingan, ramalar butun. Kaltaklar yo'q aka. Ayg'ilar aqdi ekan akamiz. Hozir ishlab turgan edi motor, motorni o'chirib qo'yishdi. Dollar ham bor mana shu joyda. Nasib endi. Qiziqishganlar bo'lsa obunachilarimiz yoki bozorda o'zida ketadi. Shinani holatlari balonlari. Oranjvi qilingan. Mana salon. Salon ham polni tayyorlangan. Yangi chexol taqilgan, linonim qoplamasi, mana ullargacha rangiga moslab qo'yishdi. Ashibka, tomsta ukalar hammasi bo'lgan mana. 5 tali korobka, mikrofon qo'yib qo'yishibdi. Qator kraskasi bo'lgan. Yangi kolonkalar.
Juda zapaska, diskasi yo'q lekin. Diskasi qilib berishardi, xolos aytamiz. Xo'p, piano kolonka, men buni ko'rsatib o'tdim. 2002 yili. Egalar ekanmiz, baxt ekanlar. Yil 2002 aka. 5 tali korobka. Toza holatga sochilgan. Kaltak bo'lganmi? Yo'q, yo'q, asvijit bo'ldi. Asvijit bo'lindi. Narxi? 3000 dan tushib beramiz. 3000 kami bor. Kam ketak bo'ladi albatta. Dokument bo'yicha muammosi yo'q aka. Hammasi tinadi. Minib ko'rib, tekshirib ketishaveradi. Yaqinroqlar aytib qo'ysangiz bitta narxga. Bizni tushib beramiz. 3000 kami bor deymiz aka. Kelishlar. Bo'ldi. Ozmoz yetmay qolsa-chi. Beraveramiz. Bo'ladi. Variant ham bo'ladi, xudo xolasa. 2004 yil oxirgi ishlab chiqarilgan tikolardan. Stanlo rangida holati yaxshi, sotsiyani holati ancha-muncha zo'r. Hozir ko'rsatib o'tgan tikolarimizga nisbatan. Motor qismlari mana. Konsenerda yo'q. Bu yerdan bir ko'rib qo'ysa 2004 yil, gaz qo'yilmagan, benzinda, lyuks 5 tali korobkada. Urilgan, kaltaygan joylari yo'q-a, toza xudo xolasa. Rixtovkalarchi? Bor. Ozmoz bor. Ha, ozmoz rixtovkachalar bor. Mayda judolar. 2004. Balonlar yaxshi holatda. Deyarli yangi. Deyarli yangi. O'yinga knopkalar qo'yilibdi. Mana koreyskalarda bo'lgan kabi. Tagilinonim qoplamasi bor, chig'oldi holati ham yaxshi. Tikoga ishqiboz bo'lishganlar bo'lsa, mana shuni tavsiya qilaman. Bir gaplashib ko'ringlar. Hozir pulini ham so'raymiz akamizdan. Gaplashib kelishib ko'ringlar. Choklarni ham bir ko'rsak, ha? Butun mashina mana choklari. Bagajni ham bir ko'rsataylikmi? Ehtiyot. Bagajni ham. Bagajni shunga qo'yib bagajni. Narsa bormi? Ha. Zapaska bor-a? Bor, hamma yo'q. Ha, zapaska bor. Salavanda nima bor? Ha, bo'ldi. Ha, ha, xo'p. Narxi? 3200 dan chiqib o'tib beramiz hozirgina. 3200 dan kam bo'ladi. Dokument bo'yicha ham yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasi tiniq. Xolos, yaxshi bo'ladi. Ha. 3000 pastida bitadi, xudo xolosa. Shunaqa bo'ladi, 3000 dan atrofida bo'ladi. Atrofi deylikmi? 3000 atrofida. 3000 dan. Yaxshi holatda, o'sha oxirgi ishlab chiqarilgan 2004. Yili sveti shunaqa stalnoy deyiladi, gan deyiladi. Kelishiladi, ozmoz yetmay qolsa-chi. Shuni aytsa, palon kuni beraman desa beraveraman. Bo'ldi, gaplashib ko'raveraman, qiziqishga. Bartirchi. Bartir ham qilaveraman. Bo'laveradi. Devo bo'lsa bo'ldi. Devo mashina bo'lsa bo'ldi, bartir bor, xudo xolosa. 3000 atrofida bir qiziqib ko'ringlar. Yaxshi holatda. Navbatdagi tikoni ham ko'rib o'taylik. Har xil rangdagi, har xil yildagini ko'rib o'taylik. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol egalariga telefon qilib, bog'lanib, fotolarasizlar, xudo xolasa. Qancha bo'ldi, tog'a? Qancha deyshti? 13. Ha, yaxshi. 1999 buning yili. Tiniq holatda mana. Berkani ham ko'ray, 99 motor holatlari. Gaz qo'yilmayapti. Korobkasi? 5 tali. 5 tali lyuksidan. Urilgan, qirilgan. Orqa kapot bilan qanotda ustida kraskasi bor. Orqa qanot kapot ustida aka. Ikkita detal. Habib shunaqa rang bo'lgan oldin. Bir qo'l minganman o'zi. Yulduz bo'laman. Balolar yaxshi ekan. Sanandi holati. Chexollar ham zavodskoy. 99 holati yaxshi lekin linonim ham bor. Sardorga oxir variant. Zapaska, normalni zapaska, stagini holatini ko'ringlar. Bo'ldi, aralashmadim. Xo'p, aka 99. Ha. Narxi? 3200 deyapti. 3200, qancha o'tiladi aka? Qancha pichib beramiz? Yo'li bilan qilib berasiz. Ha, yo'lidan qilib. Metlarni ham oling. Endi chiqsin-da dedim men. Bo'ldi, bo'ldi aka. Orqa kapot, ikkita detal dedingiz-a? Ko'rib olish kerak. Bo'ldi, qanot kapot, orqa tarafi o'zi. Qancha o'tiladi? Pichib o'tmagan. 3 ta shu atrofi jichib pichib beriladi. Bo'ldi, 3 kami bor deb qo'yamiz, kelishaveradi. Bartiri varianti? Yo'q, varianti yo'q, bartiri bor, varianti yo'q. Bo'ldi. Variant, variant yo'q. Faqat bartirda o'zi. Bo'ldi. Devo mashina bo'lsa bo'ladi. Ketaveradi bartir, xudo xolasa. 3000 kami bor. 3200. 200 kami bor deyilmi? 32 deyaveraman, 3000 bastda bu. Bo'ldi, kelishlar aka, xudo xolasa. Tikoni qizilini ko'rib o'taylikmi? Mana bunisi ham xudo xolasa radnoy holatda. Bitta joyda ozgina rixtovkani o'zi bor deyishdi. Tag urilmagan. Bitta ko'rib, tekshirib olinaveradi. Polichexol qilib qo'ygan, hozir salonga kirib, salonda ham ko'rsataman. Polichexollar bitgan, xudo xolasa. 1998 yili.
Motorni holatlarini ham bir so'raymiz. Gaz qo'yilmayapti. Ha, konditsionerga e'tibor bermayapti. Mana, mana konditsioner. Konditsioner. Konditsioner bor tikovda. Juda kam yo. Videoni boshda aytib o'tgan edim. Mana bozorda konditsioner. Ha, ko'zim tushmadi. Mana konditsioner. Ishlaydi. Mana shu ham turibdi, radiator ham. Radiator. Ishlaydi-da konditsioner. Bor, hamma yo'q ishlaydi. Yo'q, gap yo'q. Konditsioner bor mana, tiniq holatda. Bitta joyida ixtiyorki bor dedingiz. Qaysi tarafi? Eshigida, orqa eshigida. Orqa eshigida. Mana bu joyda eshiklar. Mana shu joyda ozgina bor. Mana shu joyda ozgina. Bu eshik ham ozgina o'tib qolgan ekan. Mana salon. Qaysi kanal? Mikrofon ishlab turibdi, mikrofon pasaytirib qo'yilgan. Salona o'zi rangiga moslanibdi. Tepasiga chiroqlar qo'yilibdi. Chexol. Chexol yaxshi mana qizil aralash topilibdi. Afshukalar, tagilinonim. Bagajda ham bo'ldi ochiq ekan. Yo'q, tinib qolgan ekan. Kolonkalar holati. Mana tagida zapaska. Tayyor aka bu. Tayyor. Motor, hadoylar. Hamma yo'q joyida. Karobkalari? Hamma yo'q zo'r. Yaxshi. Narxi? 3200 so'm beramiz. 3200 kam bor. Nakmit bo'yicha ham muammo bo'lmaydi. Yo'q aka, general. Nakmit bo'yicha ham muammo bo'lmaydi. Qancha atrofi kelishlari? Sotamiz aka, 28 29 dan sotamiz. 28 atrofida so'rashaversin, 28 atrofida. Ozmoz yetmay qolsa-chi? Unisini ham hisob to'g'ri olamiz. Rossiyadan telefon qilishdi. Bo'ldi, hisob kitobi bo'ladi, gaplashiladi. Bo'ldi, gaplashiladi. Bunisi 38 svetdagi, buni yili 2003 hozir. 2003. Bo'ldi, uni ham bir ko'rib o'taylik, bu ham. Yili ancha yaxshi ekan, 2003. Bu 38 svetdagisi. 38 svetda, buni ham holatini bir ko'rasizlar qiziqib. 2003. Mana diskalari, balonni holati ham yaxshi, deyarli yangi qo'yishibdi, ha. 165 70 12 lik balonlar yangi ekan, ha? Balonlar yangi, toza zamon kraska yo'q. Umuman yo'q bunda. Yo'q. Toza xudo xolasa. 2003 berkasi. Gaz qo'yilmayapti. Motor hadoy ochilmagan motor. Ha, motor ochilmagan ekan. Balon ko'rsatdimi? Zo'r holatda bo'lsa mana shuni qiziqinglar mana. Sigenalar zavodskoy chexollari bilan. Mana salon. Salon ham zavodskoy holatda. Qoplama. Bu polni zavodskoy ekan, ha? Faqat balon almashibdi. Bagajni ham ko'rsataylar. Qana zapaska. Bunda chizig'i ham yo'q. Chizig'i ham yo'q, tiniq. Probegi o'ziniki bo'lsa kerak, probegi. Ha, 188 000 o'zini probegi buniki. Xudo xolasa o'zini yurgani. Bu tozaning narxi qanaqa aka? Buni 3600 so'rayapmiz aka. Bu 3600. O'tib beriladi. O'tib beriladi, ozgina. Kelishiladi. Bunisini yaqinroq aytib qo'ying aka, ishqibozlar telefon qilishadi. Mana shu 3300 3400larga sotamiz aka, buni 3300 yon berida ketadi. Bo'ldi. Xohlasa generalni, xohlasa fermet qilib olasiz. Dokument bo'yicha muammo yo'q. Yo'q aka. Varianti bor. Ozmoz yetmay qolsa, qilib berasiz, xudo xolasa. Bartir ham bor. Bartir ham bor. Bartir ham bor. Mana imkoniyat, tikuv ishqibozlari bog'lanib ko'ringlar mana. Ikkita tiniq tikuv, qizil. Mana 38 svetdagisi. Tikuvsini ham o'zimizga. Nomeringiz aka? 91-lik. 91-lik? 200. 200. 21. 21. 36. 36. 91-lik kodi bilan.